kasallar bizlarni ham to'g'ri tushuninglar hurmatli bemorlar kelyapsizlarda mani kuzatging deyapsizlar besh yil o'n yil yigirma yildan beri bemor bo'lib kelyapsizlar mani kuzatging deyapsizlar turar joy shifokoringizdan maslahatsiz aptekaga borib olib davleniyam oshiyapti nima dori echsam bimanglar dunyoda eng zo'r shifokor insonni o'zi mani ismim sapir tojiboyev xafa qon kasalligi haqida sal batafsil to'xtaydigan bo'lsak birinchi navbatda gipertoniya kasalligi o'zi xafa qon kasalligi deyiladi xalq tilida bu kasallikni yosharib ketishiga sabab afsuski hayot tarzi hozirgi paytda fan texnika rivojlanishi natijasida juda yam yaxshi bilyapsiz gipodinamiya ya'ni harakat kamayib ketyapti bu birinchi navbatda undan tashqari ovqatlanish rejimi ratsion noto'g'ri va eng asosiysi suv tuz balansini buzyapmiz biz o'zimizcha suv ko'p ichyapmiz deb afsuski gazli gazlangan hozirgi paytda juda ham yam zarari bor bu qayta qayta isbotlanayotgan energetiklarni ko'p ichyapmiz undan tashqari kola fanta lavash spraydlarni ko'p yeb iste'mol qilyapmiz va asosiy yana bularni bularga qo'shimcha qilib sababini aytaman asabiylashish hujayraviy ozuqa haqida fanda aytilyapti hattoki jigar kasalliklarini kelib chiqishi ya'ni sharq tabobati asosida jigar kasalliklarini kelib chiqishi sirroz mana juda judayam ko'pchilik biladi bu kasallikni va qo'rqadi u kasallikdan sirroz kasalligini kelib chiqishi ham hattoki asabiylashish bilan bog'liq yoki uyqusizlik bilan bog'liq ko'pchilik mana shu besh yil kamida mana besh уже olti yil bo'lyapti olti yil davomida kuzatgan kasallarimni ko'pchiligida uyqusizlik jigar sirroz kasalligi sirroz bilan keladi kasbingiz nima bo'lgan kechasi uxlamaganmisiz desam ha shopir <laughs> bo'lganman yoki uxlamasdim kunduz uxlardim deb uyqu rejimini buzib qo'yishimiz ham avval gipertoniya kasalligi yurak ishimik kasalligi oxir <laughs> oqibat sirroz kasalligigacha olib kelyapti undan tashqari semizlik albatta buni hamma biladi hozirgi paytda yana bu ham bir <laughs> global muammolardan bittasi deb hisoblayman ko'pchilik semirib ketyapman ozi olmayman erkaklar afsuski qorin <laughs> qo'yib tashlayapti ayollar ham ko'pchiligi shu semirib ketyapman ovqat yemasam ham deyapti demak bizaga buni hammasini tigin olib qaraydigan bo'lsak hujayramiz och qolyapti biza faqatgina o'sha bizani bezovta qilayotgan <laughs> organni <laughs> to'yg'izishga harakat qilyapmiz man sizga boyagi o'sha nutritseptika haqida qisqacha bir misol qilib aytib beraman tasavvur qiling mashinada ketyapsiz moyni lampochkasi yonib qoldi moy alishtirish kerak degan ikkita variantingiz bor birinchisi servisga borib moy almashtirasiz ikkinchisi lampochkani o'chirib qo'yasiz qaysi birini qilasiz servisga borib servisga borib moy almashtirasiza demak bu siz hujayrangizni davolayapsiz asosan mashinani tigi bilan davolayapsiz tasavvur qiling endi prosta lampochkani o'chirib qo'ydingizda yuraverasiz nima bo'ladibui <laughs> qachondir buziladi to'g'rimi сразу buzilmaydi de demak nima degani nutritsevtika degani hujayrani to'yintirish ya'ni o'sha moshinaga misol qilib aytyapman moshinaga kerakli narsani berish hozirgi paytda afsuski mana ko'pchilik bu narsaga urg'u beryapti va ko'pchilik biza afsuslanib gapiraman tigigacha yetib borayotganimiz yo'q bu narsani juda yam aholimiz yaxshi biladi mana chetga borganlar chetga chiqqanlar yevropa davlatlari yoki rivojlangan davlatlarga chiqqanlar juda yam yaxshi bilishadi u yerda постоянно hujayrasini to'yintirib Bad, yuradi bat deydi mana hamma biz mensimaymiz bt bat ichib yuradi bat ichib yurish natijasida bu o'sha xafaqon kasalligi nafaqat xafaqon kasalligini na xafaqon kasalligini ham o'zi ikki xil turi bo'ladi bilasiz asoratlangan va asoratlanmagan demak ahamiyat bering biza hozirgi kunda juda yam ko'p afsuski ahamiyat berib bu narsaga juda yam ilg'or shug'ullanyapmiz gipertoniya gipertonik bo'lib qolibdi davleniyasi tushmayapti deb xafa qon kasalligiga qarshi kurashadigan bir qancha guruh dorilarni tavsiya qilyapmiz va o'zimiz ham bilib bilmasdan bil, turib bemorlar bir qancha guruh dorilarni ichishyapti misol uchun ingibit adrenoblokatorlar alfa adrenoblokatorlar diuretiklar buni ko'pchilik misol uchun tabletka misol aytaman enap amkonkor degan dorilarni даvления ko'pchilik увлекаться qiladi mana shu dorilarni ichsam yaxshi bo'laman даленияm tushadi ichdidi yo'q bu noto'g'ri toato'g'ri bu boya aytganingizdek lampochkani o'chirib qo'yish degani buni tigini ildizini davolash kerak ya'ni aytganingizdek haqiqatda yaxshiroq moy quyish kerak uning uchun biza avvalambor to'g'ri hayot tarziga e'tibor berishimiz kerak to'g'ri hayot turmush tarzi demak avvalambor man har doim bu narsani birinchi navbatga qo'yaman suv tuz balansini to'g'irlashimiz kerak o'ttiz ellik millilitr kilogram ве ya'ni misol uchun yetmish kiloli inson bo'lsa o'rtacha ikki litr yuz qish paytiga to'g'ri keladi yoz paytiga ellikga ko'paytiramiz uch yarim litr kuniga oddiy qaynamagan gazsiz mineral suv ichib yurish kerak bo'ladi mana bu boya aytganimizdek o'sha motorni moyini yaxshilab yurishini yaxshilab beradi bu e, demak suv masalasida undan tashqari ratsionimizga ahamiyat berishimiz kerak iloji boricha tem bole hozir mana bunaqa issiq judayam qattiq issiq paytda kofeni iloji boricha ichmasligimiz kerak tuz mahsul tuz qo'shilgan o'sha tuzni kamaytirishimiz kerak undan tashqari e, tabiiy holat bu hamma biladi uni alkogol yoki bo'lmasa o'sha tamaki mahsulotlarini kamaytirish kerak va iloji boricha aktivroq bo'lishimiz kerak ikki останоvka nariyoqdagi non do'konga moshinaga o'tirib borib kelamizda dangasalik hisobiga kasalliklar yosharib ketyapti biza ekologiya deymiz yo noto'g'ri ekologiya bo'lsa mana bugun hozir ikki ming yigirma ikkinchi yil yaponiyada ham xuddi shunaqa ku lekin ahamiyat bersangiz yaponiya aptekalarida nima ko'p sotiladi bilasizmi yo'q pampers boshqa dori mahsulotlari sotilmaydi nega chunki ular har kuni bat ichib yuradi yeb ichib yuradi sabab ming eh, to'qqiz yuz qirq beshinchi yil xirosima bilan nagasakiga atomniy bomba tashlanganidan xabaringiz bor o'shandan keyin yaponiya hukumati o'ziga o'zi qattiq va'da qildi man xalqimni o'lmasligiga harakat qilaman deda ular shu eh, hujayraviy ozuqa mikronutrientlarni hammaga berish shart deyishdida va hamma uni ichyapti hujayrasini tu'g'izib shuni natijasida mana средний продолжительность жизни yashashi to'qson Umur. umri to'qson yetti yil bizada afsuski sal pastroq ancha pastroq biza har doim nima sababdan ahamiyat bering boya sizga gapirdim nima sababdan vrachlar asabiy hammamiz o'zimizni vrachlarn o'zi doktor o'ziga doktor kerak bo'lib qolidi sababi kasallar bizlani ham to'g'ri tushuninglar hurmatli bemorlar kelyopsizlarda mani tuzatgin deyapsizlar besh yil o'n yil yigirma yildan beri bemor bo'lib kelyapsizlarda mani tuzatgin deyapsizlar iltimos o'zinglar qarab yuringlar <Sessizlik> prezidentimiz juda yam chiroyli qilib gapirganlar qirq oltmish uchinchi sonli farmoyishda işte. aholi kasalligini tuzatishga ahamiyat beryapti uni oldini olishga emas de o'shaning uchun oldini olib yuraylik suv tuz balansini me'yorlaylik iltimos e, sizlardan o'sha turar joy shifokoringizdan maslahatsiz aptekaga borib olib davleniyam oshyapti nima dori ichsamekan demanglar har doim bizni shifokorlarni farqimiz ham shunda biza anamnez yig'amiz anamnez degani kasallikka -ke, kelib chiqish tarixi kelib chiqish tarixi bu juda judayam ko'p narsani beradi man, mana oddiy misol mani o'zimni og'aynim yaqin og'aynim do'stim yoshlikdan maktabda birga katta bo'lganimizda man bilan tengxo'r o'sha qon bosimi ikki yuz oltmish ikki yuz sakson bo'lib ketib qoladi voy sen xavotir olmagin dedim shu magniyichib magniy b ham tushirmaydiyu yu desan ichib yurgin dedim uch oy тоест davomida ichib yurdi hozir umuman qon bosimi oshmaydi o'zi ham aytdi сразу sardor maniki haqiqatdan miyadan ekan deyapti ya'ni srazu osha davleniyan tushiradigan dorilarni ichish iltimos bu albatta vrach nazorati ostida asabiylashayotganingizdan chiqib kelyaptimi qon bosimingiz yoki qaysidir tizimingiz ishdan chiqqanmi hammasini vrach albatta o'sha tekshiruvlardan o'tkazib turib o'sha су мониторирование артерн давление smat deydi ekg o'zgarishingiz bor yo'qligini yoki exo har xil u tekshiruv o'sha qondagi kreatininlarni ko'rib turib sizga vrach tavsiya qiladi o'z o'zoboshimchalik bilan davleniyani tushirishga hech qanaqa dori ichishni man tavsiya qilmayman oddiy misol suvni o'zi ham давленияni tushirish xususiyatiga ega oddiy o'sha qaynamagan gazsiz mineral suv hozirgi ayniqsa juda judayam isib ketgan havoda dаvlеniyani tushirish xususiyatiga ega sal sovuqroq suvni iching bu ham давления tushiradi или muzdayroq xonaga kiring yana davleniya tushiradi organizmga qarshi hech qachon ketib bo'lmaydi har doim man aytaman mana mana shu oxirgi olti yil ichida shu narsaga amin bo'ldim dunyoda eng zo'r shifokor insonni o'zi insonni o'zi bilan ya'ni bevosita vrach u inson bilan suhbati natijasida unga qaysi preparatni tanlashni vrach bilib ola oladi uning uchun albatta vrach ko'rigiga kelish kerak davlenияm oshyopti o'sha enap nap tushiradi deb yoki o'sha amlodipin tushiradi давлени tshib farmaipi tushirib o'z o'zboshimchalik qilish kerak emas albatta vrach nazoratga kelishi kerak albatta vrach uni ko'rib turib balki hech qanaqa dавление dori emas balki oddiy karvalol davleниi tushiradi bu juda yam ko'p isbotlangan va juda yam ko'p buni kuzatib kelyapmiz bunaqa holatlarni o'zimizga qaramay qo'yishimiz natijasida hozirgi paytda o'zimizni o'zimiz kasal qilyapmiz o'sha doktorlarga tashlab hamma narsamizni tashlab qo'yishimiz bu o'zimizni afsuski kulfatga olib kelyapti bizada qaysi davleniya dorilarini ichasiz deb shunaqa so'rasam oldin r ichardim keyin enalapril ichishni iç, iç boshladim keyin enap ichdim keyin enamni topib ichdim keyin lizin hozir ichyapman hammasi bitta hammasi ingibitor apf guruhi ya'ni hammasi bir ikki foiz uyoq bo'lmasa bir xil ta'sir ko'rsatadi ya'ni yana bir marta aytaman ongimizni uzumuz, o'zimizni o'zimiz sekin susaytiryapmizda u ham bu ham bu buham bir xil dorini ichyapmiz faqat nomi o'zgargan nomi o'zgargan dorilarni ichib yotimiz va shu bilan давления m tushib yotdi deymiz yo'talli chaqiradi misol uchun in ko'pchilik mana hozir shu shu guruh dorilarini ichadi va u yo'talli chaqiradi yo'tallik keyin yo'talni yana davolashga harakat qilamiz antigistamin dorilarni qo'shamiz u qilamiz bu qilamiz qilamizda чето uyqusirayapman deb yana бодрость chaqirish uchun yana boshqa dorilarni shu <laughs> energetik ichamiz ketdi shu bilan круг ishdan chiqib ketdi ya'ni oddiy посta suv bilan tushirib qo'yish mumkin qon yoki просто uyquni yaxshilash bilan shrib просто o'sha magniy b шесть tarkibida bo'lgan glitsin mana glitsinni hozir judaham yaxshi glitsin man, man. o'zim ham tavsiya qilardim keli bir ichib ko'riny deb ichdim juda ham haqiqatda yaxshi narsa glitsin azon uni ichsangiz kislorodni penka ichgandek bo'lar ekansiz zo'r zo'rrsa ham tavsiya qilaman bemalol asabni birinchi navbatda demak yaxshilashimiz natijasida nafaqat xafa qon kasalligini hattoki yurak ishemik kasalligini har xil nevrologik kasalliklarni Uh, undan tashqari jigar kasalliklarini ham hattoki o'pka kasalliklarini ko'p ko'p kasalliklarni biza oldini olamiz va uni uh, tigi bilan davolaymiz boya aytganimdek moshinani lampochkasi yonib qolganda faqat lampochkani o'chirib qo'ymaymizda simptomatik davolamaymizda uni kelib chiqish sababini davolaymiz